Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va bizni tasodifan ko'rib qolganlar. Bu videoni ko'rayotganingizdan xursandmiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, bugun KinoMasterda ishlashni boshlaymiz biz. Demak, bu KinoMaster kompyuterdan chelik montaj qiladi. Kompyuterda ham shunga o'xshagan programmalar bor. Demak, KinoMasterga kirib olamiz. Bungacha kelgunimizcha sizlar bizning videomizga like bosib obuna bo'lishni unutmang. Demak, biz mana kirib oldik. Mana bu yerdan plyusga bosamiz va 1 16 ga 9 916 bor ekan. Bundan biz 1 tanlab olamiz. Farqlarini tushuntirish uchun aytdim. Bir chekkadan tushuntirib o'taman. Birinchisi media. Demak, mediani boshlaymiz. Media bu o'zimizning galereyadagi videomiz yoki rasmimizni tanlab olsak ham bo'ladi. Demak, mana tanlab oldik, kanalimiz rasmini tanlab oldik, o'zimizni kanalimiz rasmi bu. Demak, mana bu yerdan unga qo'shimcha birorta bunaqa yuklab olamiz, o'zimda bo'ladi bu fon yuklab olamiz. Bu fonni endi chap tarafga surib qo'yamiz. Fon ko'rmaydi. Bosib turib chap tarafga sursanglar xohlagan joyiga o'tadi. Mana bu yerda 30 ta turibdi. 30 effekti deb qo'ygan. Demak, 30 effektida biz mana ko'ryapsizlar, turuvchi ishlash. Mana bunday shunday birinchidan ikkinchisiga o'tganda qandaydir nima bilan o'tadi. Demak, xo'sh, hozir o'tishni tushuntirdim. Mana shunday narsalar bor, mana ko'ryapsizlar. Mana bu dumaloq qilsak, dumaloq bo'lib o'tadi. Mana yulduz qilsak, ichidan yulduz bo'lib chiqadi. Endi masalan, kimdir kelib qolishi mumkin, mana bu ham zo'r. Mana shuni ham menga yoqadi, mana o'tish effektidan birdan 2 ga o'tish. Demak, mana yana nimalar bor bizda. Demak, bu mana shu yerda mana bunday va shunday nimalar bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar, pastdan va yuqoridan pastga, chapdan o'ngga kelyapti. Demak, boshqasiga o'tamiz biz mana. Demak, xo'sh, mana har xili bor ko'rishingiz mumkin. Travel and activity, yana boshqa text. Mana bu yer aylanganda tekst ham chiqadi. Demak, mana xo'sh, birdan nima qildik? Surib oldik va mana tanlab olamiz bittasini. Mana xo'sh, qaysi buni tanlasak ekan? Mana yaxshirog'i mana bu yerda shuni tanlab olamiz. Mana va yana hozir videoni boshlaymiz. Mana ko'ryapsizlar, xuddi haligi video montaj kompyuterda qilganda shunday chiqadi. Va mediaga bosamiz. Masalan, endi mediani ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, bu mediadan ikkinchisiga bosib, demak, bu chekkaga surib qo'yamiz. Kanalimiz u va biz mana keyingisiga o'tamiz. Mana shunday qilib kanalimiz rasmini chapdan tepaga qo'yib olamiz. Bu mana bu yerda ikkinchisiga kiramiz. Animatsiyalar, umumiy animatsiya. Ikkinchisiga kiramiz va mana yana ko'plab narsalar bor. Ularni ham ko'rsatib o'taman. Hozir mana sharpillash desa, mana yomg'ir bo'lsa bunday yog'adi. Rasmini mana birinchisida chapga, ikkinchisida o'ngganimiz bor. Isi deganda. Demak, shundaqalar bo'ladi. Mana yomg'ir va mana miltillash. Shunday tez miltillash, sekin miltillash, yonib o'chish, sekin yo'qolish. Mana bu yerda favvora bor, yomg'ir ham bor. Favvora otilib chiqadi. Mana xo'sh, yana chaqnash, oqim bo'yicha suzish, yomg'ir. Demak, biz mana bu favvoraga qo'yamiz. Demak, o'zimni videomni ham ovoz ko'tartirganman. Videoni o'zimizda keyingi qismiga ham o'tsak bo'ladi. Mana bu yerda ko'rsatganimdagi ikkinchisiga kiramiz. Mana bu yerda jibir qo'ysa bo'ladi videoga. Jibir mana nima qo'yildi. Demak, hozir mana bir chekkasiga xohlagan joyimizga qo'yamiz va mana bu yerdan alfa shaffof fizik. Bunday qilsak umuman shaffof bo'lib qoladi. Mana bunday to'liq qilamiz va o'sha yerni bosamiz. Joyimizni va sozlamalardan eng oxirgi qo'shani aktivligi bilinadi. O'rtasiga qo'shani nimaligi bilinadi. Qanday holatlarga bo'linib turadi.
shunday qilib mana qayerga mana qabullashsak o'zi o'tga kelganda qora chiziq tushadi. Xo'sh, demak mana yana o'ttasiga o'sha yerga qo'yib qo'ydik, mana g'alatiroq turibdi. Mana ko'rsatib o'taman, yana qatlam va keyingi overlash deb qo'ygan. Mana bu overlashdan farqi yo'q, qanday stiker tanlab bo'lsa ham stiker qo'ysak bo'ladi. Mana xo'sh, biz hozir stikerlar sizlarga ko'rsatamiz. Chaqmoq stikerdan foydalanamiz. Demak, men sizlarga mana chaqmoq endi ko'rsatish uchun farqi yo'q, bu hozir ko'rsatish uchun videoni 10 sekundda qanday montaj qilsa bo'ladi. Mana fotografiyada juda ham zo'r. Mana ikkinchi qismiga ham o'tadi va mana pastida turgan nimada qayergacha o'tishini belgilab olishingiz mumkin. Demak, mana bu yerda xo'sh, demak agar rangini ham tanlasak bo'ladi. Chaqmoqni rangini hozir chaqmoq pastga tushibdi, uni qaytaramiz tepaga. Hozir boshqa tartibiga qaytaramiz. Xo'sh, demak mana bu yerdan qatlam va overlap yo'q, bu yerda tekst yozsak ham bo'ladi. Biz xo'sh, mana tekst obuna bo'ling deb yozamiz tekstda. Xo'sh, mana obuna bo'ling, bu yerga obuna bo'ling deb qo'yib, mana ko'ryapsizlar, o'rtasiga kelgan nimani to'liq qo'ydik va mana bu yerda nima bo'ldi? Hozir obuna bo'ling degan yozuv paydo bo'ldi va mana bunaqa jivir ham uni to'sib turib, pastroqqa turib qo'yishadi ham bo'ladi jivir. Mana kanalimizda rasmlar yog'ilib, mana keyingisiga o'tadi. Xo'sh, mana oxirisi mana chizish endi videolarni biror nima kirayotganda o'zimga videolarni bir ikkitasi bor, chizib qo'yganman. Mana chiziladi, mana bunday qilib biz videoda shu chizilgani chiqaveradi. Demak, shunday. Bunda ham unda ko'plab narsalar bor. Mana qalinlashtirsak ham, qalinlashtirmasak ham bo'laveradi. Bu qaytaramiz va mana chap tarafda pastda qaytarish degan nima turibdi. Mana bo'ysak ham bo'ladi. Qaytarsak nima qilgan bo'lsangiz hammasi bir chekkadan ortiga qaytadi. Qaytarishni bossangiz, mana qaytarishni bosdik biz. Demak, ovoz yozsak ham bo'ladi. Ovoz yozganda haligi burundiq ovozi, robotda va maxluq ovozi va chuqurdan kelayotgan ovoz, ovoz yozsani o'zi chiqadi. Shunday qilib ovoz yozsani bo'ladi. Qo'shig'ini ham ovozni shunday qilib qo'ysa bo'ladi. Mana bu keyingi mana bo'ldi. Hozir keyin videoga audio yoz, mana stiker qo'yib olamiz degan edim. Shuni chala qolgan edi ishimiz. Mana chaqmoq stikerni qo'ydik va buni sozlamalarga kirib sozlaymiz. Mana bu yerdan tekst qilib olamiz. Xo'sh, buni sozlamalarga kirib sozlaymiz. Mana rangi farqi yo'q, qizil yoki sariq. Mana qora tanlab oldik, qora chaqmoq ham bo'larkan. Mana bu yerdan qizil tanlab olamiz. Demak, qizil chaqmoq ham bo'larkan. Mana endi qanday rang tanlasak ekan? Endi qizil, yana qizil rang ko'ryapsizlar. Mana endi stiker qo'yib qo'ysani ham bo'ladi. Agar sizlarga bu stikerlar yetmasa, internetdan yana stiker yuklab olishinglar mumkin. Yuklab olgan va tavsiya qilaman. internetdan yuklab olgan stikerni ham juda zo'r. Mana ko'rinish shaffofligi va shaffofsizlik rangi stikerni mana shunday nima color ben, color burun degani yo'q. Hozir nima bor ekan bu yerda? Xo'sh, mana qo'yib oldik va mana kanalimizga obuna bo'ling degan yozuv ham chiqdi. Mana eng tepasiga kirib, mana xo'sh, ko'rdingmi o'zingni? Endi videoni pastini bitta bossak shunday narsalar chiqadi. Bu videoni qirqish, mana qanday qirqish, videoni ikkitasini qirqib tashlab ustiga yana bitta video qo'yish, mana yarmidan qirqish farqi yo'q. Qanday bo'lsa ham qirqish bor muhim. Mana shunday to'yi diskini chiqarib beradi. Shular ham shunday qilib chiqaradi. Demak, siz to'yi diskini shunday emas, o'zingiz ishlab ham qanday shizda to'yini chiqarishingiz mumkin. Agar video montajni bo'lsangiz, mana rangini o'zgartiradi bular. Mana effekt beradi deydi-yu, orasini qirqib olib, ba'zi joy qora bo'lib qoladi yoki haligi
xotirini esladi-yu, videoda ashi ikkitasini hozir ko'rsatdim, videosini o'rtasiga qo'yib, o'sha o'rtasiga videoni qora qilib qo'ysa ishlaganday bo'ladi.